zajlenáme skoro asi s očima na žiachle. Конкурентлерис бор мио? Конкуренти жоқмы? Александр Гусманов, Батырбай директор, Роман Али. Оз мана достон Эргеш номы сизге бир ойго неч пул берет? 4000. Реал кеттиги Жохангир сарыг болу. Аа. Мен Instagram-да таклиф кылган, шу Истанбул шаарыга. Sezonda ötkenle hani ötken 150 bin dolar işledi. Rustam Rahman nomının güzeli 20 foy skitke. Ha ne iş bul premier? 10 bin dolar bulsa 8 bin. 1000 dolar bulsa. Metro prosvещение шуде торамы, ану торговый центр амашы. Яхшы. Оха, Настюшка. Я айтканча авиакасса кыдырышым керек дейм мен. Скажите, пожалуйста, вот где находится авиакасса Рахманов? Ну, спасибо. Я мама тека, ну. А, здравствуйте. Ассаламу алейкум, Рахманов авиакассасыга хуш келипсиз. Гапыр барды калам кош. Менимче бу жирога бере алмады бардаш. Билет керек эди. Амака кайерге өчөмүз? Бали оролдорго. Бали оролдорго? Йо, чалып кеттим, өзүм мен башка маселеде келдим. Силер жүдө эң катта мамманы хал кылып аткан экенсиздер, туурабы? Россияда жолдошторубуз 3 күн жолму жок, кыйналып жүргөн нерсени 1 күндө кал кылып аткан экенсиздер. Калак бат туша? Албатта. Самарага тудабратны билет алынады 1 күн мобайлда. Водителлерimiz Самара аэропортудан күтүп алады пассажирларыбызны. Казак чегерасы алып кирип алып чыгып, яна обратны билетигече Самара аэропортуна күзөтүп кешет. Уа, зор болду, молодец. Мен Рустам өзү братишке жакын экен, шоттамы? Шотта эле. Окей, шоттамсың? Я, родной, жигерим, жакшымысың? Мамы ишке боплапсың эле. Бирте маселе бар эле. Мамы кызларга номерин бере алмайсың? Немеге тийиштим? Я, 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 мамы чегерге кирип чыгышыга паскы номер коюп коярды да, хамма телефон кылар дейм бала. Ошо мамы жок, мана номерлер. Рахмат, укам, сау болгон. Анака Балиге качан кетип алабыз, а? Шунака. Лин-бан-лин, поехали! Mana bugun yulduzli oqshom ostida. Albatta O'zbekiston madaniyat vazirligi ko'magida. Bugun el sevgan xonanda, hamma muxlislarini qalbidan joy egallagan serqira ijodkor Do'ston Ergashov tashrif buyuribdilar. Xudo xolasa sizni duoyingiz bilan bugungi konsertlarimizni yaxshi o'tkazib olamiz degan umiddaman. Endi baribir bilasizmi, hayajonsiz san'atkor san'atkor emas. U san'atkor hayajon bo'lsa, ichida mana shu yuragi hayajonsiz chiqmaydi baribir. Albatta san'atkor sahnada chiqarkan u albatta hayajon bo'ladi, lekin mana shu hayajonni men sahnaga chiqargandan mana shu muxlislarning ko'ziga qarab yo'qotaman. Xudo xolasa hammasi chiroyli bo'ladi deb aytaman. Mana muhabbat ikkalamiz chiqyapmiz. Muhabbat ruskiyda videoshlaganlar, rus tilida. Ruschada borasiz. Ha. Ruschada bor. Xudo xolasa bu yerda faqatgina bizni boshlovchilik qilmayman. Men hozir maqom aytib chiqaman. Jonli ijroda. Maqom aytaman, xudo xolasa, chunki bu madaniyat vazirligi tomonidan bo'lyapti. O'zimizda o'zbekona qo'shiqda aytib, jonli ijroda keyin boshlab ketamiz, xudo xolasa. Ko'rasizmi, bizda komandada hamma ijodkor. Bitta mav bloger, tamom. Akajon. Gap yo'q, omadinglar bersin. Bitta duo qilasiz. Ha, endi keling. Shuncha tayyorgarlik ko'rdinglar. Yaxshi o'tsin hammasi. Ishingizga rivoj.
baraka. Umadinglar bersin. Sağ bo'linglar, Alon. Hozir endi do'stim Ergashev o'zi bilan gaplashamiz. Qanday musofirchilikda? Kecha Moskvada konsert edi, bugun Piterda. Ko'ramiz, qanday bo'ladi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, do'stim? Rahmat aka. O'zingiz yaxshimisiz? Bo'lyaptimi? Sog'liklar, kayfiyatlar? Zo'r. Qanday Sankt-Peterburg? Zo'r. Xudo xolosa Sankt-Peterburgga mana 2 marta keldim. Zo'r, juda ham chiroyli shahar. Xudo xolosa yangiliklarimiz ko'p. Bugun mana musofirlar bilan ko'rishasiz. Ha, juda ham qarorli konsert. Ha, ko'rishamiz. Qisqa hayajon bormi o'zi sahnaga chiqishdan oldin? O'zi oshdimi san'atkorlarda qisqa hayajon bo'ladimi? Sahnaga bo'ladi. Albatta, hayajon bo'lmasa bo'lmaydi-ku. Hayajon bo'lgani yaxshi. Endi o'zim ham musofir bo'lganman, o'shanga yaxshi ko'raman-da endi musofirlar bilan ko'rishib, qanaqadir ozgina bo'lsa ham qo'shiq orqali ular bilan gaplashsam xursand bo'laman. O'shaning uchun keldim. Sizni mana endi mana bilishimcha siz xalqdan chiqqansiz-da o'zingiz. Ha. Qiziqish qanday paydo bo'lgan? Mana ko'pchilikda o'zida talant his qiladi, talanti bor. Lekin mana sizni etapingiz qanday bo'lgan chiqib kelish katta san'atga? Katta san'atga shu yoshlikdan qiziqish bo'lgan, shu bobom o'rgatganlar. Dutorcha, o'zi dutorchiman, ko'pchilik biladi. Dutor chalib, keyin musofir yurtda yurib, shu gitara chalib, keyin shu internet degan bir platforma chiqdi, shu internetda birinchi boshladi. Internetda shu internetda xalqdan chiqqan. Xalqimiz shu videolarimizni jo'natib, shu dada haqida, ona haqida aytgan, shu vatan haqida aytgan, shu ham jo'natib shu. Avazga aytmoqchi, Avazxon mana shu konsertiga tashrif buyurdi, Dostan Ergashev dedi. Jaloliddin Ahmadaliyev yana bir necha gitaristlar dedi. Ijtimoiy tarmoq orqali topishni boshlagan dedi. Hozirgi kunda televideniya, ular boshqalar sot radio qilmaganmi? Bir so'm pul sarflamasdan ko'tarilgan shular bo'ladi. Yo, yaxshi-da, bu hozir через internet личный бренд top chiqdi. Misol, hozir mana Doston Ergashev nomi sizga birovga necha ming pul beradi? Taxminan. To'ylardan. Вообще, общий olganda. To'y, reklama, hamma narsadan. Endi har xil. Yo'q, komandangizni ko'rdim. Komanda ko'pchilik, baribir sodirjit qilishga pul kerak. Endi har xil. Necha puldan necha pulgacha? Shu 90 million, 120 million shunaqa atrofida. Endi u dollardan? So'mda. Endi siz bilasiz ko'p narsani. Mana qarang-da, viloyatlarga borish necha pul hozir? Hozirgi paytda-da? Qaysi viloyat? Aynan. Surxondaryoga. Surxondaryoga borishimiz 4000 dollar. 4000 dollar. Cheres yo'l kiradi. Yana qolgan rasodni ham ko'tariladi. Birovgami yo polni 1 soat, 2 marta, yarim soat. 1 soatga. Yaxshi. 40 minutdan 2 marta. Yaxshi. Xizmat bo'lamiz. Zo'r. Chunki biz u yoqqa borib kelish uchun 3 kun vaqtimiz ketadi, poyezdda borganimiz bilan. A Toshkentgacha birovga. Samolyotda ko'chadan. Toshkentdan 600 dollar. 600 dollar birovga kirib chiqish. 5 ta qo'shiq. 5 ta qo'shiq. Bitta klip olishga necha pul ketadi taxminan? Bitta klip olishga o'rtacha hisobda 3000 bilan 4000 5000 atrofida ketadi. Rasotiga qarab. Konsertingizga omad. Aliyana suhbatlashamiz. Ustamaga sog' bo'ling, rahmat. Ilhomjon ham. Bitta bola, bola berkinib turadi. Bugun Ilhom sahnaga birinchi marta chiqadi. To'xtamas sizga mikrofon berib. Beraman. Shaxsan aka, xush kelibsiz Piterga, aka. Rahmat. Hech bundan bir necha yil oldin, masalan, bir ko'rishamiz degan bir nima deydi? Plan reja bor edi. Reja nima deydi? Orzu qilganmiz, to'g'ri ochiq qilib aytganda. Lekin o'ylamagandim shu Piterda masalan ko'risha birga shahar aylanib, mehmonimiz bo'lasiz deb o'ylamagandim. Aka, qildi bizga rahmat. Shu boshda TikTokda gitara prime efirda gitara cholib qo'shiq aytib berganingizdan beri kuzataman-da. Rahmat, rahmat. Shunchan aka, mana yana bir bor xush kelibsiz. Hali bu birinchisi emas, bundan keyin ko'p keladi endi nasib bo'lsa. Akagachilik. Kuzatishda davom etinglar. Muxlislarimizga musofir yurtda kuzatayotgan. To'ylar bor edi. Birinchi to'ylarimizga hamdamlar qildim. Hozir mana do'stlar Ilhom to'ylari bo'ldi. To'ylar muborak. Sankt-Peterburg. Bu ikkinchisi o'zi. O, men bilmagan ekanman shu paytgacha. Birinchisi bor ekan. Mana bu birinchisini ko'rsa. Bu birinchisi ekan bu. Daston aka, xudo xolasa konsertni boshlaymiz. Rahmat, duoni qiling. Bo'ldimi? Tashrif buyurding. Avval chiroyli qo'llaringizga, chiroyli qo'ldan kelgan mehmonlar uchun Alloh rozi bo'lsin. Qo'lda duoga o'chingsiz ham, to'ylar muborak. Bega ko'p tashrif buyuramiz. Akamni ham kallasidan chachib o'shib ketsin bir ayt. Duo qilib o'tdik. Shamil og'a, birinchi
to'larim bor edi. Keyin to'xtang, mana yechib qo'yak, davran ko'rki bo'lib turar, brat bu. Lampochkaga qarab turasiz. Alloh taolo hamma nomadini bersin. Aytganingiz kelsin, brat. Aytganingiz. Faqat tinchlik, sog'lik qolgan narsani. Aka-ukachilaringiz. Ilhomjon, ustamagi sizlarga hamelaring ko'targan. Hamelaring. Kim shu qo'li bilan so'zi bilan mehnat qilganmiz hamelarni. Alloh rozi bo'lsin. Sizlarga omad bersin. Yuzimiz yorug' bo'lsin, hammamiz xursand bo'lib ketaylik. Allah hakim. Hakim saç olsun. Tipadan bitta o'yin operator. Soch olsun. Bir kun mas bir kun siz sochingiz so'kiladi. Bugun Ilhom sahnaga chiqadi. Xudo xolasa aka. Nima deysiz chiqib sahnaga? To'la muborak deydi. Yo, repetitsiya qildingizmi birodar? Oshsha aka qazanda bor cho'michga chiqib bosish kerak piramaga. Bo'ldi. Qani ko'ramiz bugun. Sahna boshqa narsa lekin. Lekin mana kadr oldida akam kulib gapiradimi kadr orqasida? Ava zakon. Bo'ldi. Mana aka ish tarafdan mana shu video 1 kunda 1 millionta prosmotr bo'lsa do'stlarimga tulga tikinglar. Jaqdan yeb jaqdan Toshkentda bo'lsa da. To'xta, qo'ldi bir. To'xta. Do'stlar aka, bitta va'da berib olamiz. Qarang. Xalq qipti. Xafa bo'lish yo'q. Yo, bo'ldi. Jag'izga javobmi? 1 millionda 1 kun. Instagramda men ana shu kalla mana kalkanlar o'rtaga qo'yib aytamiz, 1 million ko'rilar bir kun. Doston aka o'zi ko'rdi. Ha, shunaqa 1 million ko'rdi. Bo'ldi, Doston aka to'yga bespulatni xizmatga ketdi. Samarqandda qanaqa to'y bo'layotgan bo'lsa, yaqin orada mana shu video 1 million prosmotr bo'ladi Instagramda shu minuta. Bir ro'yga kiramiz. Doston aka bir ro'yga tekinga kelib ketadi. Men jag'imga javob beraman. Mana aka o'zi shu. Qalpomish shu. Bo'ldi, bo'ldi. Alo. Prosmotr. Administratordan guvoh. Azizlar bosinglar bunaqa. Shamiz kelmaydi. Luboy odam Samarqandda luboy bir roqga Dostonaga kelib, to'rtta qo'shiq aytib ketdi. Tekin. Hech qanaqa pul olmaydi. Kerak yo'q. Endi o'z taassurotlarni eshitamiz, ko'ramiz. Mana konsertlarda o'tkazib oldingiz. Qanday taassurotlar? Musofirdagi bizning vatandoshlarimiz qanday bo'ldi? Nima taassurotlar bo'ldi? Taassurotlar zo'r, mana sahnaga chiqib ketishdi rasmiy ishgani. O'ynab, ayniqsa shu joy darajadagi qo'shiqlar bugun mazasi o'ynashdi. Shu o'zimizga o'xshagan yigitlar hammasi maza qilib o'zimiz ham qo'shilib o'ynadim. Zo'r bo'ldi konsert. Yoqdingizga ha? Chotki bo'ldi. Sankt-Peterburg qanday? Zo'r shahar, shunga yana kelaman, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Do'stlar aka. Kiyimda mashhur. Bemalol. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa Doston aka. Huzurli. Hisobingizda nima kamchilik bo'lishi mumkin? Kamchilik shu yaqinlaringiz bilan birga konsert tomosha qila olmaysiz. Lekin yaqinlaringiz bilan bo'lgandek bo'lasiz konsertda. Qalban. Qalban. Kutib qolinglar, xudo xolasa. Yangi kliplar ijoddamiz, xudo xolasa. Doston aka, endi haqiqiy Peterda o'zi aylanamiz, ko'rasiz. Sizlar uchun mana mana shu yaxta, xudo xolasa, esda qolarli bir dam olish bo'ladi. Bu yaxtada shildir shildir suvlar oqardi ketar ekan. Faqat bir narsa gitara esdan chiqdi-da, xo'p ketibdi gasitsaga. Yaxta kelishimiz bilganimda, ay Ruston aka yetdi aka, gitarani olmayapmiz-da, kameralar bor ekan, shuncha qo'shib aytamiz dedik. Lekin qo'yamiz gitar deb aytamiz. Mazza qiling undan ko'ra. Peterni ko'rib, o'zi moslov ochiladi. Boshqacha manzara. Kuzatinglar. Shunaqa, ketdik bo'lsa yaxtaga. Ketdik bu ha? Инструкцияны, да? Да, инструкция. А, берді обувь тейші лады? Берді. Теппаға? Берді обувь тейші керек. А, да? Қане? Өз теппада амма вид теппады. А, плет, плет ла бор мү? Плет лерсін. А? Yaxtaga chiqdik. Xudo xolasa hozir bizni O'zbekistondan kelgan mehmonlarimizga haqiqiy Sankt-Peterburgni ko'rsatamiz. Ketdik.
Ozu sizi jenerizde, mesela yana bir neşte sanatkorlar vardı. Öziz kimler de iştahsız? Ozu ben de Solba'dan iştahım. Kimler daha? Alik Sabir'de iştahım. Müslüman Ali iştahım. Batırpadir'de iştahım. Sadam'a Ali'de iştahım. Çete sanatkorlarda Boyun iştahım. Boyun, ha? Boyun, Mazak'ı iştahım. Mazak'ı iştahım. Tarkan. Bana ilhom keladi ku, men ilhom kelgan. Siz o'z qo'shiq yozasizmi? Ha, o'zim. No, shu hamma so'zlarni ham o'zingiz yozasiz. So'zlarini yozib olasizmi? Yo'q. Yoki yes, ha, dering. Ideyani o'zim beraman. Aytasiz, men shunaq bo'lish kerak. Kimdir qog'ozga tushirib beradi. Abdazim degan ukam bor shu yerda. Inshaalloh. Nech pul oladi u? Endi qo'shiq anaqasiga qarayapmiz. Rivojlanishi. Aha. Qo'shiq zo'r bo'lsa, mana zo'r beraman. Devosam de. Zor endi nech pul? 500 ming dollar, 2 ming, 5 million. Bitta mashina olsa bo'ladi pulga? Ha, yo'q. Bilmaysizmi? Bitta shu yaxshimiz. Endi yo'q. Qog'ozga tushirib bersa. Yo'q, endi men anchadan beri birga ishlaymanda. Hammasi ketkasi bor. Hammasi 50%. Ha, shunaq. Tushunarli. Endi mana qarangda, ilhom keladi-ku, bu ilhom emas. Qancha ilhom? O'sha ilhom qaysi paytda keladi? Qanday keladi? İlhom ko'proq kech payt keladi. Ko'proq hamma kech payt keladi. Ha, kech payt keladi. Kelishim sirtman to'dadim, sraz gitaran olaman. Sherli olaman i mikrofon zuq shunday bana qo'raman. Telegramdan keladi shu yerga. Zuq yo'q qo'yaman. Zaps tomog'im bo'g'ilib qolsa ham, qanaqa bo'lsa ham zaps qo'laman. Zato ideya tayyorda. De olaman, keyin ertasi kuni studiyaga borib, kakkolojni chiroyli qilib yozaman. Aha. Ko'proq taqdim qilaman. Hamma qo'shig'im shunaqa taqdim qilganman. Birinchi gitarasida chalib, keyin A muzikalarim necha? Mana masalan, ko'pchilik aytadi-ku, muzikani o'g'irlaydi yoki nimagadir o'xshatadi o'zgina. Misol uchun men ko'p prosmotr bo'lgan qo'shiqlarni ko'p, misol uchun ko'p chog'im, dada. Misol uchun meni sevmam, afsus, shularni hammasini deyasmi o'zim qilyapsizda, moddiylarga. Agar ideya birovniki bo'lganda, unaqa prosmotr bo'lmasdi, chunki bu zo'r tanish bo'lardi odamlarga, misol uchun. Quloqga tanish bo'lar, oldin eshitdi. Sirasi bo'ladi-da. Endi cover qilgan qo'shiqlarim bor, ulanamiz. Ustoz Yaqin Ominov qo'shiqni aytganman. O'ylamadan Otamaliyev qo'shiqini o'zim yo'q aytganman. Ba'zi kommentariyalarda yozishardi, Rustam aka, mana bu o'zi qo'shiq qila olmaydi, yo'q, o'shalarni anaqasiga javoban ham mana shu yerda qo'shiqlarni yaratishga harakat qildim. Endi ko'proq kechqurun ishlardim, gitarada ko'proq. Mana qo'shiq qarangda, yozib bo'lasiz, ha, bastalaysiz, hammasini tayyor qilasiz, chiqorishdan oldin. Siz bilasizmi shu xit bo'lishini yo bilmaysizmi? Ona his qilaman. His qilasiz. Mana shu hit bo'ladi. Ha. A nimaga bo'lmasam kliplaringizda blogerlar qatnashadi. Endi Dilimi, masalan. Dilimi faqat qatnashadi. Dilshot bilan endi ancha yaqinligimiz bor, akukamiz endi ukam yaxshi inson. Dili, assalomu alaykum. Ha, ko'rib ko'rib. Yaxshi tanishimizmi? Bitirda ko'p yomon ishlar qilganmiz. O'yna berib qolmayman, bo'ldi aka, bu ham yo'q demaydi. Bepul yo'q pulgami? Yo'q, Dilshot misol uchun kanallari men misol uchun men Benim sahmeyden bir 2 milyon çıksa gerek. Haa, sizge bepul. Ben şimdi akası bu kadar için bana bepul. Ya, biz kim bunda? Canik sağ olun. Haa, yakışı, gabi o. Mağabeyiz. Şimdi planla kanaka, niyat kanaka, delçi, boşka janrlaga ötüş niyat var mı? Yok ki bana şu tempte getir. Boşka janr dendi, bana ot yapmam misal için. Afsus, ben boşka janrda yetirgen misal için. Özüm ilk bu problemde, yine halkı nakıladı, sınav kuru yapmam. İlacı var için de fanagrama göt geçiş gereği mesela. Canlı icra da kolor iş gereği bu işin. Çünkü ben korkan adam, sağ olsun canlı iş iskelette, canlı icra değil. Çok kısmetle gelin, var ama. Her gün canlı icra bulamadır. Konkurentleriz bor mu yok, konkurentiz yok mu? Konkurentlerim boza gerek yani. Misal için Kupçiliğe konkurent kuruşadı. Celal Ahmet Ali konkurent sorbalıdan kuruşadı misal için. Yani konkurent var. Hayat diyeyim. Bunu misal için eğer işleri gömülsek, ben bilmem yürüp başkaça. Yine öyle başka. Celal Ahmet Ali'yi de eşitası mı yok mu? Eşittir ama. Eşittir ama. Koşuları yok adı. Yok adı. Şu dedemle soyası dana uzun. Ha, dedemle soyası da zırt ki. Yine Kupra ama Rus'tan oraya dede hakkı da aşırılıyor. Ne mi uçuyor bana şu sebebi ne mi? Dede hakkı da kök koşu kaçışıydı. Bilmiyorum ama az hakkı da tamam. Bana kurmadım ama çünkü sürge balandı mı? Dede hakkı. Ben dedem kattık yakışık görüyorum ha. Üçte koşu gözgen, ben dede hakkı da uzun after sleep ışıkım. Dağdan şuna skor bulayım dede. Dedem zor da, dede can.
aytib o'tib ketaman endi konsertimda ham ikkinchi konsertimda dadamga tapqiganman. Dadam oxirgi paytda qattiq kasal bo'lib qolgani uchun shu qo'shiqlarim bilan motivatsiya berganman. Dadangizga? Ha. Qo'shiq orqali ham motivatsiya berganman. Qanishda, qanishda. Endi ba'zi endi vaqt soat yozilgan ekan shu paytgacha 32 yoshimgacha birga yashadim. Yaqin dadam endi oxiratlari obod bo'lsin. Ko'proq o'shaning uchun, ko'proq o'shaning uchun dada haqida qo'shiqlar chiqarganman, odamga motivatsiya bo'lsa. Mana qo'shiq eshitsa mazza qiladi odam. Yashashga bo'lgan umidi yana qiziqsin deb chiqarganman-da. Onangizlar hayotda? Onamlar hayotda. Ona haqida ham qo'shiqlarimiz bor. Onam menga rosa ko'p telefon qiladilar, qaytasam, kelsam. Endi biz san'atkor kechqurun. Imini o'sha mavzuda onam qo'ng'iroq qilgan. Mavzu emson. Onalar haqida qo'shiq ko'p, onamni sevaman, onamni yaxshi ko'raman, jannatim onam. Lekin onam qo'ng'iroq qildi degan bir mavzu bir o'zgacha bo'ldi-da. Jiro qildik, yaxshi, million biroz hozir bo'ldi muxlislarimiz tomonidan yaxshi. Hozir dadangiz oldingizda bo'lganda nima degan bo'lardingiz yo nima qilgan bo'lardingiz? Dadam mazza qilib yurardi, mana mashq qilib jilla birga kelardim hozir. Shu Ale. Hech bilmaysiz nima bo'lgan yozdamiz. Narximi? Taxminingiz bo'yicha. Bratka, можно вопрос? Сколько стоит этот яхта? От 45 тысяч. Миллионов. 45 миллион рубль. 1 миллион рубль 10 000 доллар было. 450 000 доллар. Да, математик манды. 450 000 доллар. 450 000 доллар ли яхта, да? А? Это не новое, ладно. Это новый, не новый еще. А если новый? Миллион долларов то? Полмиллиарда рублей. Полмиллиарда. Если что-то поставят, такое оборудование. А здесь какой комплектация? Хороший или такой средний? Хорошая комплектация. А что жрет это, бензин или дизель? Дизель. Сколько лошадей здесь? 1900. 1930. Hamma meni nazar o'qmoqda. Ali Farutaga tayyorgarlik, ha. 28 da adashmasam, Ali Farutda futbol tayyorgarlik edi. Bu Aurora revolyutsiya shkemani otgandan boshlangan. Bu Rossiyada senni eksponatlardan bittasi. Buni ichi muzey buni. Kema yuradimi? Yo'q, bu turadi faqat. Buni ichi военный kemada bu. Lekin kak polojna. U aqlari turibdi. Ha, hamma narsalari chiqib ketdi. Nechta sayohatchi keladi, ko'radingmi bu? Bu Piter, bilasizmi, Botqog'da qurilgan shahar bu. Ha. Bu yerda avval любой turist kelgan odam o'zi bilan tosh olib kelish kerak bo'lgan. Ha. Mana shu toshlar tashab-tashab qurishgan shahar bu. Juda chiroyli, juda go'zal shahar. Yevropaga o'xshatib o'rishadi, Sankt-Peterburgni. Da. Nima deysiz, mana musofirda yurib, ishlab, mana rizqini terib yurgan bolalar bor-da. Endi bizni korennoy, nima desam bo'ladi, bizni podpishchiklarimiz, biz ularni yaxshi ko'ramiz. Shularga bir niyatingizni aytsangiz. Niyatim o'ylagan orzu niyatingizga erishinglar. Bilaman musofirlar yomon niyat qilmaydi. Chunki o'zim ham musofir bo'lganman. Ota-onalar baxtiga sog' bo'lgan bo'lamiz. Ishlar hammangizga sog'lik salomatlik. Tuman boylik tilab qolam. Musofir bo'lganman dedingiz, qanday musofir bo'lganingiz? Ha, buyurmadim. Turkiyada ishlaganman. Tur, nima ishlagansiz? Kinolog bo'lganman. Ha? Kinolog bo'lganman. Nima u kinolog? Kuchuklarga qaragan. Seriyozmi? Ha. Ulas boshqa intervyuni ham berganman. Kuchuklarning parodasini bilasizmi? Bilaman endi. Bull terrier qanaqa kuchuk? Juda ham anaqa emas. Ha, yaxshi bilmaysiz. Yo'q. Qanaqa desam bo'ladi? Nomini eslab qola olmaganman-da, qanaqadir qiyin-da endi. Oylik qancha bo'lgan? Oylik endi har xil bo'lgan. 800 dan boshlangan. Mana qarang, musofir bo'lgansiz. 800 dollar oylik olgansiz. Nima turtki bo'lgansiz? Vabshe o'zingizni Doston Ergashev nomi bilan shug'ullanib, san'atkor bo'lib, nima turtki bo'lgan? Qarang, men musofir bo'lmasimdan oldin ham qo'shiq aytganman-da. Ha. Internet Turkiyaga chiqib ketganimda internet degan bir falokat edi bizga bu. O'sha Turkiyadan boshlagansiz. Ha, bir nechta endi realitetdagi Jahongir Sarg'bola. Ha. Men Instagramda taklif qilgan, shu Istanbul shahriga borganmiz.
Qo'shiq aytganman o'sha joyda televideniyada chiqqan. Serialmi? Ha? Jahongir o'sha sariq bolaga misol uchun rahmat aytishim kerak. Aka siz tufayli yana qilganimizni qo'yaman. Ya qo'ysangiz zo'r inson. Salom yo'llab qo'yaman. Shu bola sizga turtki bo'lgan. Albatta. Shu internetda ko'rsatgansizmi? Endi ko'rsatuvga chaqirgan, men unda ashli etganman. Shunda birinchi marta televideniyaga chiqqan paytlarim bo'lganda Jahongir Xo'jayevdan anaqasida chiqqanmiz. Keyin internetda yangi qo'shiq, ustozlarning qo'shig'i ko'proq ijro qilardim. Keyin qiziqish boshlandi. Keyin O'zbekiston kelgandan keyin o'qilish yo'lida loyihaga qatnashdim. Ko'pda birinchi o'rinni oldim. Shu bilan boshlandim. Kimdan boshlandi? Koreyada. Keyin o'zim qo'shiqlarim chiqardim. Niyat qilardim men. Niyat faqat. San'atkor bo'lish, intilishimni so'ndirib qo'ymaganman. Intilaverganman. Ham ishlaganman, ham qo'shiq ham aytaverganman. Mana shu. Ana men bilan birga ishlagan bolalar haligacha aytadi. Ish tugagan payt hamma o'zini ishida qilsa ham qo'shiq aytardi, misol uchun. Ovqatlanish kerak bo'lsa ovqatlanardi, qo'shiq aytardi, yuqlardi, yuqlardi. Keyin bemalol, har musofirda qanaqadir hamma narsa ichkaridan chiqib keladi-da, chunki sog'inch bo'ladi-da. Yurakdan. O'shalar ham turtki bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin ishonsangiz, aka, birinchi, ikkinchi sinfligimda, uchinchi sinfligimda chalish o'shani ham bilardim-da, o'sha qanaqadir. Qisman bilardim, endi zo'r bo'lsa ham bilardim. O'sha 8-9 bitirganda o'sha men iqtidorda o'sha bemalol chaladigan, bemalol chalardim. Xullas, sizga turtki bo'lgan narsa ishonch. Otamni. Baland, do. Otamni anaqalari, o'rgatgan mehnatlari. Misol uchun musiqiy qobiliyatim, misol uchun oldin anaqada ham aytdim, musiqiy qobiliyatim misol uchun 100% zo'r bo'lmasligi mumkin, lekin sulux deymiz ruschasiga. Shunaqa ko'proq manda demoqchi. Nimaga mana minglab odamlar harakat qiladi, ularda o'xshamaydi-ku, lekin определённый odamlarda o'xshaydi. Nima uchun? Endi uni bilmadim. Yuqtiradi deydi, o'zi eskilar shunaqa. Men ijro qilaman shu mani yo'limda. Eshitadigan muxlislar eshitadi, eshitadigani eshitdi. Gap yo'q, krasav. O'zingizlarga ishoninglar. Ishonch birinchi o'rinda, niyat. Qisqacha, lekin foydali ma'lumot. Agar siz hali ham mening shaxsiy brend haqidagi yopiq Men Brand Telegram kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, tezroq bu xatoni to'g'rilashingiz kerak. Men Brand bu o'zbek tilidagi shaxsiy brendni rivojlantirishga qaratilgan yagona Telegram kanal. Bu yerda siz o'z brendingizni kuchaytirishingiz uchun barcha ma'lumotlarni va ko'nikmalarni olishingiz mumkin. Kanalimda siz shaxsiy brendingizni qanday yaratish va uni rivojlantirish yo'llarini o'rganasiz. Turli platformalarda shaxsiy brendingizni targ'ib qilish usullarini bilib olasiz. Shaxsiy brend yordamida hayot sifatini qanday yaxshilash mumkinligini o'rganasiz. Mashhur odamlar haqida ma'lumotlar olasiz. Bizning podpishchiklarimiz orasida kuchli shaxsiy brend egalari, katta biznes asoschilari va mashhur odamlar bor. Eng qizig'i, ular ham o'zlarining sirlari bilan siz bilan bo'lishishadi. Qanday qilib Telegram kanalga qo'shilish mumkin? Opisaniyadagi yoki kommentariyadagi silkani bosib, ushbu kanalga a'zo bo'ling. Shaxsiy brendingizni yangi bosqichga olib chiqing. Shaxsiy brendingiz ustida ishlashni bugunoq boshlang va hayotingizni o'zgartiring. Kanalimizga qo'shiling. Bunaqa imkoniyat sizda boshqa bo'lmasligi mumkin. Aytgancha, Telegram kanalimda hozir rozigrish ketyapti. 20 ta odamga Telegram premium sovg'a qilaman. Rilo buni bo'ldi. Aka, siz endi o'zingizni tanishtiring. Siz bilan yaqinroq tanishaylik. Yo, bo'ldi. Vaqtim bo'ldi endi. 2 kundan beri birga yuribmiz endi. Yo'q, biz uni tanishdik, Ruslan bilan tanishdik. Ismingiz, qayerdansiz? Bolam, bolam, assalomu alaykum. Aziz qadrdonlar, musofirda o'tgan yurtdoshlar, maqtayapti demanglar, maqtab qo'yaman. Bu musofirlikda o'zini o'rnini, o'zining ishini topish juda qiyin. Biz musofir bo'lganimizcha, musulmon bo'lganimizcha deydi. Biz ham 2-3 yil ishlab ketganmizda. 2009'dan 2010'dan. Qayerda ishlagansiz? Moskvada ishlaganman. Nima ish qilgansiz Moskvada? Stroginovda ishlaganmiz. Biz strokada, nimaqa kanki deb ishlagan joyda. Aha. Strokada ishlaganmiz. Strokada. O'ylasangiz, endi Abiyomga qarab edim. Abiyomda yaxshi ishlasangiz 1300-1400 ishlaganmiz. Dollarga durasiz bo'ladi. Endi eng ko'pini 1000 dollar olganmiz. Qo'limizdan unchalik kelmagan. To'g'risini shu to'rayganmiz. Hozirgi kunda siz Doston Ergashevning administratorisiz. Doston Ergashev bilan birgalikda ishlayman, administrator. Administrator? 2 yildan beri birga ishlab kelyapmiz. 2023 bo'lsa, 22'dan konsert berganman, tanishmasam. Shu konsertlarda konsertdan birga ishlayman, hamkorlik qilaman dedi. Chunki bundan oldin ham o'zi
20-30 foiz xizmat olib turardi. Vodiydan, Vohadan yaxshi tanishganlar, ishonchli joylar. Aslida Avaz Oxunga qarindoshlik bor. Yetib kelyapsiz. Avaz Oxun so'z ustasi hamma taniydi. Endi buni yashirib turibdi. Yashirmayman, ochiq ustasiga. O'zi ham kutib olgan. Avaz aka, assalomu alaykum. Avazga ham kelib ketgan, mana bitirdi masalan, kutib olib, kuzatib. Ko'p insonlarni hojatini chiqaradi, baraka topib. Shuning uchun ham ishlari yaxshi, oldida yaxshi insonlar bor. Mana biz yana bittaga ko'paylik deylik. Gap yo'q. Ishlaringizga Alloh taolalar rivoj bersin, charchamang. Avaz aka. Oilangiz baxtiga sog' bo'ling hamisha, yaqinlaringiz ko'p bo'lsin. Demak, yaxshi niyatlarimizni niyatlarga yetkazsin. Rahmat. O'zingiz ochiq inson ekansiz, mana shuncha davr insonlarda har bitta odamni e'tiborga olyapsiz-da. Men ko'rmaganman. Ko'pchilik shu paytdan foydalanib, ko'proq taniqli odamdan intervyu olsa-da, saytga ko'rsatdi. Lekin sizda kamerasi bir xil. Rahmat aka. Endi kichkina savolim bo'ldi. Do'stim Ergash bilan ishlash yaxshimi yo kamchiligi bormi? O'zi aytib olingda, o'zi ko'radi-da keyin. Do'stim Ergash bilan ishlash yaxshi. Qaysi taraflama yaxshi? Bunda aytish hojati yo'q-da. O'zini bilib ishini qiladi. Eng qizig'i san'atkor odamning ijodida harakat qilmasangiz, harakatdan to'xtab qolsangiz, to'xtasangiz birinchidan uje ishingiz yurmaydi. To'xtagan narsa nima bo'ladi? Yurgan sayin chang bosadi, bo'ladi, chang bosadi. A bunda ham to'y to'xtab turing demaydi-da, ijod qilib oladi. Orada ham ijodini davom ettiradi. Soqqa masalasida tortishib qolasizlarmi yo'q? Yo'q. Qaki yezatering bular. Qarang, mana pul masalasida Xudoga shukr. Kiydamini birga ishlab kelib, undan oldin ham bunda xizmat olganmiz, maqtayapti demak. Pul sohasida bu bilan umuman muammo bo'lmaydi. Ba'zi yaqin insonlarni to'yda odamlarga aka yozib qo'ying deydi, shu kuni ketyapman deb ogohlantiradi. Nech pul berib yubordi, nech pul qistirdi deb so'ramaydi. Chunki o'zi biladi xarakterini. Birinchidan men pulga mehr qo'ymaganman. O'zimni hurmat qilaman, samimiy, ijodkor, qiyinchilikda katta bo'lgan. Qiyinchilikda xursandchilik ham bor deydi. O'zi san'atkorlarga men shu Alloh taolo yuqtirganiga beradigan, o'zi yaxshi ko'rganiga beradi. O'zingiz necha protsentga ishlaysiz? Men endi qiziqda, masalan, administratorlar ishlamayman, bular hisobi bo'yicha ko'pchilik oylari katta pul oladi deb o'ylaysiz. Men 10% ishlayman. 10%ga. Avaz aka 15% bo'ladi. Chunki avaz aka ham shofirman, ham ahramman, ham apparatchiman. O'zi avaz aka ko'tarib qo'ygan mehnatsiz. Endi bu bilan 10% deganimizdan ba'zilar aka 200dan ancha pul berib yubordim deydi. Xohlasa 15% berib yuboradi, xohlasa 30%dan berib ketaveradi. Yaxshi-yaxshi xizmat qilsangiz, bungalik pulni qizig'i yo'q. Nech pul topasiz qani? 10% nech pul? Men qiziqdi aka. 10% viloyatga borsa 100 dollardan, aga 1000 dollarga borsa. 3000 dollarga borsa 300 dollar. 300 dollar. 300 dollar bermaydi-da. 400 beradi, ba'zida 500 beradi. Qo'shib beraveradi. To'g'ris oyiga 4000 5000 topasiz. Yaxshi sezonda bir pachka topaman. Yuringizmi? Ha, boshqa organizatorlikdan qilaman. 10000 topasiz. Ha, sezonda o'tgani mana o'tgan 150 ming dollar ishladim. Yuringizmi? Ha, maladis. 150 ming dollar. Ha, men hisoblab chiqdim. Hozir Toshkent shahrida yolg'on gapirmayman, 3 ta domim bor. Yo'q. Hozir yanchur olgan domim 250 ming dollarga teng. Krossav berganim yo'q. Krossav. Maladis. Bundan tashqari shu sizgina biznesdan masala qilganman. Konsertni sponsor o'zim bo'ldi. Demak, не просто san'atkor bo'ldi, administrator bo'lib ham do'pil to'sib bo'lar ekan. Adishi. Ketaman universal, Doston bilan boraman, ikkinchi xobzorga ketaman. Avaz aka bilan boraman, qo'shchi deydi, qo'shib aytib ketaman. Qo'shib aytaman. Men hozir boyangizgina tushib qoldim. Zo'r. Krasavchik. Men shokda dedi-ku. Hammalarning hammaga sog'lik. Omad. Quvvat, sog'lik bo'lsa, tinchlik bo'lsa, qolgan narsani ishlab topsak bo'lar ekan. Sotib olamiz qolgan narsani. Javob sog' bo'lsin. Sog'lig'ingizga katta rahmat. Tashakkur ekansiz, maza qildik. Samarqand endi o'zi to'g'risini aytaman. Alloh nazar tushgan joy. Surxondaryoda. Lekin Samarqandda u yo'lni bilmayman, Samarqandlik. Samarqandlik deb qo'yishdi. Siz Surxondaryoga ham borgan. Dushman taraf Samarqanddan, xotinim Samarqandlik. Dushman emas. Qamalib ketib keldi. Bilasizku, aytmasa bo'ladi. To'g'ri. Farzandlarda nechta? Farzandlarim 5 ta. Seriozmi? 5 ta. Hayotda ham chempion ekansiz. 2 ta ketma-ket egizagim bor. Fotih Husan, Hasan Zuhra. Seriozmi? Ketma-ket. Xudo bu tarafdan ham bergan ekan-da. Muhammad Yasin.
Görüyorsunuz, hamas ne prosta da. Monster gem tele mi egizeli? İyi kalm ya. Peşin olsam da bir şey yok koyayım. Rahına. Lige. Zor bu. Nasıl? İkiteden egizek. Egizek. Hasan Tüsen potmazı. Fatih Kusan. Nikajlı mı bu? Bunu hareket kısayım bu muydu lige? Bu taraftan verildi. Yani iki yok olayı, hala farzandı var ama. Hala silap olamayın. Lige. Men oilamizda yo'q, ayolim tarafida bor. Boya Ilhom bilan gaplashganimizda otasini gapirdi. Men paytda sirazin kimdir gapirsa, oilaviy so'rovda gapirib maqtangiz kelmaydi. Bizda ham shunaqa holat bo'lgan. Hammamiz Rossiyaga ishlagani kelganimizda onam bir o'zi qolib ketdi. Qo'lida puli bo'lgan endi ayol kishi hozir to'plasanaqa bo'ladi. Hozir men shunda shunaqa bo'lib, onam sog'ligiga e'tibor bermay rak bo'lib qoldi. Mani farzandlarimni ko'rmadi. Lekin degan joyi bor. O'zingiz xabaringiz bor aka. Onam unvalidni kolyaskadagi kelgan. Kecha aytib berdim. Oyoqqa turg'izib jo'natdim-da. Hozir kim uchun? Bitta onam uchun harakat qilaman. Onangiz o'g'lingizda bo'lgan nima qilgan bo'lardingiz, nima degan bo'lardingiz eng muhimi? Endi onam oldimda bo'lganda fikrlarni ko'rib farzandlarim xursand bo'lardi. Shu nima qilasiz? Shu qo'limizdan. Yo, nima degan bo'lardingiz? Mana onangiz o'g'lingizda. Ichidagi eng bitta savol. Zannatı buraya buluyor, zannatı görüyor yani. Bakın dünyayı. Otam bilen bir geliydi. Zannatı görüyor. Dünyada hemen orada havas buladı. Allah Allah nasıl koyuyoruz, müreğe burası. Tillala alıp takas, momo var. Yaşı yücüler, yaşı seferler. Nume kömür açar, hemen artık buluşmuştu. Lekin bu dünya bakıyor için ben zannatıyla görmüyorum. Niyatingizga yetdi. Zahmat bo'ldi mana. O'zi iloj yo'q. Men sizlar hammadan intervyu qilsam, men intervyu qilaman. Ustamaga, avlan bir Peterga kelib shuncha hurmat qilgan uchun katta rahmat. Gap yo'q, bro. Doim shu o'zbeklarni, musofirlarni poddeshka qilasizlar, gap bo'lishi mumkin emas. Mana bugun biz ustamaga bilan yaxtaga chiqib mazza qilib dam oldik. Uni ko'rasizlar video davomida. Qanaqa bunaqa martabaga erishgan Peterga kelib, mana men suhbat qilay siz bilan. Hammasi Xudodan. Hammasi Xudodan. Ota-onani duosi. Shunaqa. Hammasi shunaqa. Gap yo'q lekin. Aka, ishlaringizga omad tilayman. Doim O'zbekistonda emas, butun dunyoda mana shu musofirlarning eng sevimli YouTube blogeri bo'ling. Million, milliarddan o'tib ketganda ham mana shunaqa yoningizda turuvchi knopkalarni nishonlash nasib qilsin. Hamma musofirlarga O'zbekistondan alangali salom. Kuzatishda davom etinglar. Videolarning eng yomoni Rustam Rahmonov kanalda bo'ladi azizlar. Faqat yaxshilik kunlarda xizmat qilish nasib qilsin. Sizlar bilan Shamil og'a bo'ldi. Charchamanglar. Yuzingizni shu aralashib qo'ydingizki, menga savollar bering. Demanglar, bemalol. Yuzingizni mish qilasiz, brat, shundan gapiring. Qaranglar-da, to'ylar muborak. O'zi aslida bu so'zni uni oladigan bo'lsak, mana bu brendni, shu so'zni brend qilgan. Mana. O'zim bo'ladim, lekin Peterda hit bo'lib ketdi. To'ylar muborak brendi 17 yil bo'ldi. 17 yil bo'ldi. Bizda ishimiz, asosiy vazifamiz organizatorlik, chet elda konsertlar, pansir O'zbekiston bo'yicha любой to'yda elegantlik qilib o'tkazish, bombardimon qilib o'tkazish bizning tanimizga. Instagramimiz bor, to'ylar muborakda tersanglar, hamma to'yni ko'rasizlar. Kimki mana sizlarga san'atkorlar bilan, san'atkorlar ustamaga, любой san'atkor. Любой san'atkor. Pulini bersa Michael Jacksondan tiriltirib keladi. Seriyozmi? Farqi yo'q. Shakiram, Pakiram, chet elmi, endi baribir o'zimizda O'zbekiston san'atkorlariga gap yo'q. Asosiy 95% O'zbekiston san'atkorlariga buyurtma bo'ladi. Biz viloyat bo'yicha olib boramiz. Farqi yo'q, a? Farqi yo'q. Nechi pul? Mana qarang-da, mana средний bitta yaxshi bunday top san'atkorlardan masalan Surxondaryoga borish, Qashqadaryoga borish nechi pullar, nechi pulgacha? Surxondaryoga men sizlarga bitta obunachilar bitta narsa aytay. Rustam Rahmonov nomidan kelsanglar 20% skidka. Ha, nechi pul primerda? 10 ming dollar bo'lsa 8 ming. 1000 dollar bo'lsa 20% olib tashlaysizlar. 10 ta kishi skidka. Javob til javob. Yana qo'shimchangizga bilasizlarmi? Axror qo'shmaydi videoshilikka podarka 700 dollar qistaga qoladi. Mana seriyozmi? Serioz. Gap-gap mana Rustam Rahmon nomidan chiqqan problema yo'q. Axror qo'shmaydi podarka. Farqi yo'q. Surxondaryo, Qashqadaryo, Andijon, Navoiy, Namangan butun O'zbekistonga farqi yo'q. I любой san'atkorda. Любой san'atkor farqi yo'q. Vashchi ketaveradi. Ancha skidka qilaveradi. 100 ming dollarni kechaveradi. Ketdi. Ketsa ketsin, musofirlar uchun ketsin, nima bo'ldi? Gap yo'q. Abdishi. Do'st, a qanday sizga sizni qanday topishadi? Mana nomerlarni berib o'tib ketamiz. Nomerlar bor. Aytib o'ting. 90 070 1000. Telegram, WhatsApp, Instagram, to'ylar muborak yozsanglar, o'zi galichkali bitta meniki chiqadi. Aha. Ana bolaniki emas ekan. Bu fashivi. Ha, xudoqaylar dedi-ku, to'ylar muborak meniki o'zi aslida. Shunaqa. Gap yo'q, brat. Sizni ko'rganimdan xursandman. Biz anchadan beri tanishmiz. Adashmasam bir 7-8 yil bo'lib qoldi. Ya undan ham ko'p bo'ldi. O'sha davrlar Sardor Mamadaliyev konsertim qilganda birinchi tanishgan. YouTube'da ham o'shanda endi sekin-sekin rivojlanuvdingiz. Da. Azizlar, hammaga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lsin.
Rustam Rahmon kanaliga obuna bo'linglar. Men o'zim ham obuna bo'laman. Videolarga gap yo'q. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Faqat yaxshilik kunda. Hech qachon uyingizda ko'z yosh bo'lmasin. Melsa bilan doktorga ishlar tushmasin. Faqat bizaga tushsin. O'shani qidiz bo'lar. Yo'q. Yo'q, akasi. Yo'q, ketdik. Yaxtadan chiqdik uje. Hamma o'zi mashinalar ko'taradi. Men juda ham xursandman. Bizni ukalar, akalar faqat kuchayishyapti. Qaranglar, Mercedes, BMW, Shahboz yerda. Bu tarafda yana bitta Mercedes, bu yerda o'zimizni Li pozib o'tiramiz. Ketamiz endi padamam, xudo xolasa.